Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. An'anaga ko'ra bu yil ham O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kun mamlakatda katta tantana bilan nishonlanadi. Respublika Konstitutsiyasi qabul qilinganiga 26 yil to'lmoqda. Shu munosabat bilan O'zbekiston xalqaro anjumanlar saroyida joriy yilning 7-dekabr kuni katta bayram tadbiri tashkil etilishi kutilmoqda. Marosimda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ham qatnashadi. Bu yilgi tadbir esa boshqacha bo'lishi kutilmoqda. Har holda, hukumatning nazorati bir necha oy avval boshlanganiga qaraganda, tadbirda tom ma'noda o'zgarish bo'lishi tabiiy. Qalampir o'z to'plagan ma'lumotlarga qaraganda, bu gal ro'yxatda fonogrammaga og'iz qimirlatib turuvchi modellar tushib qolgan. Marosim Mustaqil O'zbekiston tarixida ilk bor jonli ijroda o'tkazilishi rejalashtirilgan. Unda esa qo'shiqlarning 70%ini yangi ovozlar tashkil etmoqda. O'zbekkonsert davlat muassasasi direktori Odiljon Abduqahhorov shunday deydi. Bor gap, yangi ovozlarga katta e'tibor qaratganmiz. Ishchi guruh bir necha oy avval viloyatlar bo'ylab safarga chiqib, yangi ovozlarni tanlab olgan. Musiqa ham, ovoz ham to'la jonli ijroda bo'lishini rejalashtiryapmiz, deydi Abduqahhorov.